Ushbu tabarruk yurt, muqaddas maskan yoshlari ajdodlarimizga munosib vorislardir. Yoshlarimizning sog'lom va barkamol voyaga yetishi, ayniqsa ma'naviy kamolot yo'lida so'nggi yillarda munosib zamin yaratildi. Albatta, yurt kelajagi ravnaqi bilimli, intiluvchan, har tomonlama mukammal bo'lgan yoshlar qo'lida. Vatan ravnaqiga daxldorlik hissi bilan yashash istagi bugun yangi O'zbekiston deya atalmish yurtdagi o'g'il-qizning qalb amriga aylangan deb baralla aytish mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidentining mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida har bir shaharcha, qishloq va ovulda, shuningdek shaharlar, shaharchalar, qishloqlar hamda ovullardagi jami 9309 ta mahallalarda yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etildi. Yoshlar ishlari agentligi uning hududiy bo'linmalari va bo'limlari tuzilmalarida mahalla va ta'lim muassasalarida yoshlar bilan ishlash bo'linmalari tashkil etildi. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasida ham 5293 nafar nomzodlar orasidan eng munosiblari 424 nafar yoshlar yetakchisi lavozimiga tanlab olindi. Hurmatli prezidentimizning so'ng mahallalardagi yoshlar masalasining jumislarni tubdan bekitilgan tizim haqida qarorning qabul etiluvi ulkan bir tarixiy qaror bo'ldi desam aljasmayman. Sababi hurmatli prezidentimizning yoshlarga berilib atgan e'tibori yildan yilga kuchayib, ya'ni har bir yoshlar masalasida qabul etilgan qarorning bu yoshlarning ertangi kuni jamiyatimizda sol o'zining tikkali o'rin topadi. Ya'ni qandayda ularning usunis fikrlarini qo'llab-quvvatlaydi. Ularning eng tikarli masalasi mashg'alalarni shechuvdi, ham ularni jamiyatimizga kerak inson sifatida tarbiyalovda ulkan rol o'ynamoqda. Bu vertikal tizim, ya'ni mahalladan boshlab mahalla, rayon, viloyat ham respublika to'g'ridan-to'g'ri vertikal tizimning engizluvi biz uchun ulkan imkoniyat bo'ldi desam aljasmayman. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida bu yoshlar ishlari agentligining mahallalardagi vakillari yangi sol lavozimini Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha 5293 yas o'zining talaban sifatida hujjatlarini topshirdi. Ham bizlar bu arnavli komissiya tikarında bu 5293 baladan Qoraqalpog'iston Respublikasida 424 mahallaga o'z qobiliyatiga ega. Baslamalı, özünün qandayda bir usunis fikirlerini tuğrudan tuğru sol jamiyat bilen hakimliklerge alıp çıkartıgın sonunda kabiliyetli jas kadrlarının içine tanlap aldı. Hem bugün günde bu karar menen bu jaslar işleri agentliginin vakillerine köplegen vazifalar belgilep berilibdi. Tikarının 6 jurnalisti bu vakillerin jumisi alıp baratıgın bolsa eng tikarlı mesele bu mahallelerde sol yaşlardan boş vaktler mazmunlu ötkizu. Yani onlarda vatanperverlik ruhunda terbiyelav. Hem yeni tikarınlarsa bu sol mahallelerde olunma cemiyetimizde yaşlar arasında ya ki yaş uspunlar arasında cinayetçilikte buldurma tikar vazifalarımız bu bir hesaplanan. Ama Qoraqalpog'iston Respublikası misalında aytatığım olsak bugün 424 mahallelerde hazır talabalarımız tayar. Onlar gözlerinin jumıslarını sol mahallelerde mahalle aksakallarının gözlerinin jumıslarını basılıp verdi. Bugün günde her bir mahallede vakillerimiz sol mahallenin balansın. Yani o yerde kanşa jas var, kanşa jas kanday meselegi müter, ya ki kanday bolardın usunus baslamaları var ekeyin bugün kunda ürem çıkılmakta. Bugün bir misal sıfatında aytalım ama Qoraqalpog'iston Respublikası bugün sol Yillikqal'a rayonun Sarıbey Oğul Pıqıralı jiyinında sol körgüzbeli seminar şökümlestirilmekte sebebi biz mahallede kanday jumıslarda amelge asırımız gerek, mahallede uakil nemen şuğullanu kerek degen sorauğa bugün hemme sol Qoraqalpog'iston Respublikası Qoraqalpog'iston 424 mahalle vakilleri sol jerge barğan halda sol bir aul pıqıralı jiyini misalında bugün mine kararda belgilengen vazifalardan hem tüsündürü hem jumıs tartibi kaysı jumıslardan baslau kereği ekenligimizdi bizler kadem be kadem tüsündürümüzdi belgilep aldık hem bu jumısı bugün amelge asıramız. Ellikqal'a tumani Sarıbey qışlağıda ötkezilgen körgezmali seminarda 424 nafar yoshlar yetakchilari, shuningdek turli tarmoqlarda faol bo'lgan iqtidorli yoshlar jamuljam bo'ldilar. Dastlabki manzil Sarıbey madaniyat markazi bo'ldi.
Sarbiy qishlog'ida o'tkazilgan seminarda mahalla yoshlar yetakchisi misolda uning ish tajribasi o'rganildi. Sarbiy mahallasida saylangan yoshlar ishlari agentligi vakili mahalla yoshlari ayniqsa ishsiz yoshlar bilan ishlashga e'tibor qaratilayotgan masalalar xususida ma'lumotlar berib o'tdi. Shundan so'ng ishtirokchilar imtiyozli kredit hisobidan o'z ishini tashkil etgan yoshlardan birining faoliyati bilan tanishdi. Mazkur tikuvchilik sexiga nafaqat kredit olgan yoshning o'zi balki o'nlab qishloq yoshlarining ham bandligi ta'minlangan. Mahallalarda sport masalasi ham eng dolzarb mavzu. Shu bois Sarbiy qishlog'ida ham qator sport seksiyalari tashkil etilgan. Bu eng avvalo sog'lom turmush tarzini ta'minlashda muhim bo'lsa, ikkinchidan qishloq yoshlarining bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish imkonini bermoqda. Seminar ishtirokchilari ana shu seksiyalarda shug'ullanayotgan yoshlar bilan uchrashdi va suhbatlashdilar. Bizler mahallamızda şu kungacha 488 yoshlar bilan uchrashdim. Ularda qanday muammo bor, qanday fikir bor, qanday taklif bor, qanday qilsa, qanday ishlar bilan olib boradi. Shu masala bo'yicha suhbatlashib, ularni o'zimning ko'nikmalarimni berdim. Qaysi sohalar bo'yicha olib borishda ko'nikmalarimni berdim. Mahalladagi yoshlar bilan ishlashning vertikal tizimasini yo'lga qo'yu, rayon, mahalla, rayon, viloyat ham respublika bosqichma-bosqichimiz olib borish bo'yicha mahalladagi yoshlarning ussun murojaatlari tinglaydigan, ularni qo'llab-quvvatlaydigan, ularning bo's vaqtini mazmunli shirkimlashtiruvga xizmat etadigan mahalla yoshlar vakillarining yenjaydirluvida biz yoshlar uchun ulkan quvonch bo'ldi desek adashmaymiz. Sebebi biz miniki Qo'ng'irot rayonida hozirgi kunda men o'zim Mingjarg'an makam Buxorolar jiyini yoshlar ser agentligi vakilligiga talaban bo'lib shu mahallaga saylandim. Biz yoshlar bilan birgalikda hozirgi kunda mamlakatimiz prezidentining ilgari surgan, ilga surgan 5 boshlamasini yenjaydiru, ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkizu, yoshlar daftari ham tikkili, yoshlar portali elektron platformasining yuritiluvida qatnasamiz ham ularning ussunlarini tinglab, ularning talablarining qiziqish qaran kelib chiqqan holda jumis istilovga vazi beramiz. Mana bugun bo'lsa, bizlar Qo'ng'irot rayoni yoshlari, barlik rayon yoshlar ishlari agentligi vakillari Yeliqalay rayonidagi Sarabiy ovul buxoralar jiyinina keldik. Bu yerdagi amalga oshirib atirgan jumislar, yoshlar ishlari agentligi vakili tarafidan islingan jumislarni ko'rib juda quvondik. Kasbimizning kelasi jumislarini bizlar umidlaymiz. Ularning ishlab atirgan jumislaridan ko'rsatgan barlik sport tadbirlarini ham bizlar ulgu oldik. Ham buni amalga qo'llaymiz deb ayta olamiz. Biz birgalikda bu yerdagi barlik rayonlardan jinalgan vakillar bilan tajriba almashtik. Ham bundan keyinchi ushbu sistemada jumis ishlovga biz va'da beramiz. Qishloq aholisining aksariyat qismini tashkil etuvchi yoshlar bilan muloqot mamlakatning hududlarining ertangi kuniga zamindir. Ushbu uchrashuv yigit va qizlarning samimiy muloqotiga, dildan suhbatiga aylandi deyish mumkin. Sarbiydagi yoshlar yetakchisining oldiga qo'ygan muhim dasturlari anjuman ishtirokchilariga havola etildi. Ushbu taqdimotda yoshlarning orzulari, intilishlari va qanday g'oya va tashabbuslari borligi alohida qobiliyati e'tiborga olingan. Shu bilan birga yoshlar ma'naviyatini to'laqonli shakllantirishdagi muhim uchrashuvlardan biri bo'ldi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Mening eng birinchi yil boshidan boshlab yil oxirina shakl istaydigan strategiyamni tuzib chiqdim. Bundagi maqsadimiz bizlar yoshlarda bo'sh vaqtni bandlab, ular bilan birgalikda ishlashuv, og'iz birishligini bir yerga yig'inov maqsadinda ular bilan ishlash strategiyalarini olib borib, ham u qatlov yurgizdik. Misol ratida aytadigan bo'lsak, usu yili qalaga bizlarning kelishimizdan maqsad bizlarning eng avvalo birinchi do'stligimizda manga yetuv, do'stlik og'iz birishligimizni biriktiruv hisobida. Misol ratida aytadigan bo'lsak, hukumatlar prezidentimiz yoshlarga degan ko'plagan imkoniyat lar yaratib bermoqda. Sol imkoniyatlardan bizlar yaxshi foydalangan holda yoshlarga soni imkoniyatlarni bizga yetkazib beruvimiz kerak bo'ladi. Ham ularga tushundirib, 18-30 yoshdagilar bilan yaxshi qarim-qatnasda bo'lib, og'iz birishligini bir joyga qo'yib, sport bilan shug'ullanadigan sport bilan shug'ullandirib, shaharga chiqarib, ularning atini chiqarib, yil qalaga jinalganimizda eng birinchi maqsadimiz bizlarning tajribamizni arttiruv. Bundan boshqada bizlarning tajribamizdan tashqari har bir rayondagi yoshlar ishlari agentligining vakillari solarga menen birgalikda og'iz birishlikda do'stlikni asiruv maqsadimiz bo'ldi. Yoshlar bilan uchrashuv iqtidorlar, iste'dodlar namoyishi ham bo'ldi. 5 tashabbusning ijobiy natijalari ijodkor sportchi yoshlar erishgan yutuqlarda ko'rindi. Har bir o'g'il-qizda vatan ravnaqiga daxldorlik hissi yanada jo'sh urdi. Tadbirda ishtirok etgan yoshlar borki, yomon illatlardan xoli, xayrli ishlarga kamar bassa, komil insonlar bo'lib voyaga yetishni
o'z qalblariga muhrladilar. Kelgusida yurt taraqqiyoti yo'lida xizmat qilishni oliy maqsad qilib qo'ydilar. Bugungi seminar treningda biz o'zimizning kasb-prestlerimiz bilan har turli tajribalar almashtirdik. Bugungi seminarda Sarabiy Aul Qoralar jiyinidagi Jasar ishlar agentligining yetakchisining usulgun kechagan ishlagan jumslari bilan tanishdik. Jasarda o'zining izidan qalay yetib atirgani, jasar siyosati bo'yicha amalda nelerni haqiqatan amalga asirib atganlari bilan fikrlar almashtirdik. Bugungi seminar treningda belgi ma'lumotlarni hamda tajribalarimizni biz oldimizdagi jumsimizda da qo'llaymiz degan umiddamiz. Hamda soğan harakat etamiz. Shundan so'ng seminar davomida mahallada joylashgan bolalar musiqa va san'at maktabida senator hamda tuman hokimi bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda mahallalarda yoshlar masalasi bugun har qachongidan da dolzarb ekanligi alohida ta'kidlandi. Shu bois har bitta mahallada tashkil etilgan yoshlar ishlari agentligi vakili albatta shu mahallada istiqomat qilayotgan yoshlarning muammolarini hal etishga harakat qilishi, ularning mamlakatimizda amalga oshirayotgan islohotlarning faol ishtirokchisiga aylanishida yordam ko'rsatishi zarur ekanligi alohida qayd etildi. Qanday jumsa olib boradi? Shu kunga ishigim nilerdi isledi. Solar men birgalikda tajriba almashib atırmız. Bizlerin bugungi kundagi eng basli o'rlaytgan vazifalarimizni belgilab berdi. Ulardan biri mahalledagi jaslar balansini qalbilashtiruv hamda mahalledagi jaslarning tizimin elektron platforma, jaslar daftari hamda jaslar portalina kirgizib boru ham solar menin turaqli turda jumis olib boru, mashg'ulotlarni shishuv, sol turali tajribalar almashtir. Sarabiy Aul Qoralar jiyini jaslar ishlari vakilining islegan jaslar balansi e'tiborni tortdi. Bul juda yaxshi ishlangan. Bul tajribani o'zimning mahallamga baytgan holda qo'llovga harakat etaman. Bugun yoshlar mamlakatda kechayotgan ulug' yangilanishlarning oddiy kuzatuvchisi emas, bevosita ishtirokchisi bo'lish istagidagi o'g'il-qizlarning shijoati. Bugun yoshlar har bir soha yo'nalishda bilimi, aql tafakkuri bilan ildam, so'zlari biron, o'z fikri, o'z qarashi, o'z o'rniga ega. Aytish joizki, bularning baridan ko'zlangan asosiy maqsad kelajagimiz bunyodkorlari bo'lgan yosh avlodni har tomonlama yetuk etib voyaga yetkazish, vatanga sadoqat, milliy va umumbashariy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashdir. Albatta, bunday chog'da qalblar samimiy tilaklar, suhbatlarga oshyon bo'ladi. Yoshlarga berilayotgan bunday e'tibor, g'amxo'rlik ularni yanada yaxshi ishlarga undaydi, yangi muvaffaqiyatlarga ruhlantirib, kuch-quvvat bag'ishlaydi. Xullas, yuksak orzular yo'lida dadil odimlayotgan yoshlarga qanoat berish maqsadida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilayotgan bu kabi tadbirlarda iqtidorlilar kashf qilinmoqda. Eng chekka hududlarda istiqomat qilayotgan yoshlarning muammolari o'rganilmoqda. Bu esa ertangi kunga bo'lgan ishonchni yanada mustahkamlaydi. Ishonch va umid ko'p xayrli ishlarga kamarbasta. Dilorom Abdullayeva, Isfandiyor Bekaydarov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Ellikqal'a tumanidan tayyorlandi.